qanchalar og'ir gunoh qilganman. Ota-onam ismimni Iroda deb qo'ygani bilan qismatimga irodali bo'lish yozilmagan ekan. Sovuq-sovuq degan bilan olgan pulni vaqtda qaytarish kerak-da. Senga yuborib turaman, akang o'zing berib turasan. Avval mashinani nomimga rasmiylashtirib berasiz, keyin o'ylab ko'ramiz. Bo'pti, ber. Bolalaring bilan tur yo'qqa chiqdi, bolam bilan qayerga boraman? Qadamlar bilan qaqa boshlaydimi? Borgadam sanlardan. Tez qimirda. Axir biz boradigan joyimiz yo'q-ku, bilasiz-ku. Bor ko'chaga chiqib ket. Dadang to'g'ri aytganlar. Sen qizni tarbiyangga e'tibor bermadim. Oy. Buva. Buvijon. Hech bo'lmasa siz yonimda bo'lganingizda edi.